Osmonni to'ldirib yog'ar ekan qor, ikki qor guli ham uchar edi birga. Bir-birin quvlashib, suhbat qilishib, bahs qilib uchishar shoshilib yerga. Qara qanchalik maza uchishlik, zavqdan aylanib qolasan mastga. Yo'q zav yo'qdir bu uchishlikda, jimgina tushaver gapirmay pastga. Yaqinda yer bilan do'stim uchrashib, oppoq dasturxon kabi bo'lamiz. Bunchalar xursand bo'lmagin ey qor, balchiq bo'lishing yerda ko'ramiz. Tog'lar boshidan muzga aylanib, erimiz daryoga tiniq suv bo'lib. Muz ham bo'lmaymiz, suv ham yerga uchganda bo'lganmiz olib. Oxiri bu bahsdan chiqmadi foyda. Ajraldi ikki do'st ko'tarib qo'lim, uchdilar har tomon ikki qor guli. O'zlari tanlashib, o'zlarin yo'lim. Inson ham shunday o'tar yo'l bosib, umr davomida tarafin tanlab. Kim yomonlikka intilar bilmay, kimdir qismatin oladi anglab. Sen ham qadrdon tanlasang yo'lni, Alloh rizosin tanlagin doim. Har qancha yo'ling og'ir bo'lsa ham, undanda og'ir qiyomat qoyim.